assalomu alaykum kanal muxlislari kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan qish mavsumi uchun baqlajonli koreyscha salat tayyorlaymiz va bankalarga yopib joylaymiz marhamat tomosha qiling birgalikda tayyorlashni boshladik ushbu salat uchun bizga baqlajonlar kerak bo'ladi baqlajonlarni yuvib tozalab olamiz qizil bulg'or qalampiri sarimsoq piyoz sabzi hamda piyoz kerak bo'ladi baqlajonlarni kerak emas tomonini olib tashlaymiz demak cho'p tomonini olamiz ikkiga bo'lamiz ikkiga bo'lgandan keyin yana bir marta ikki bo'lakka bo'lib olamiz shunda to'rt bo'lak bo'ladi agar baqlajon sizlarda ingichka kichkina bo'lsa faqatgina ikki bo'lakka bo'lganinglar ma'qul bu baqlajonlarni parda pishirib olamiz yana bir usulni ko'rsatib beraman sizlarga qovurib ko'rsatib beraman to'rt xil usul bor demak suvda ham qaynatib olsa bo'ladi va yana duxovkada pishirib olsa ham bo'ladi man sizlarga bugun ikkita usulni ko'rsatib beraman demak qasqonni lappagini teskari qo'yib turib baqlajonlarni terib chiqamiz baqlajonlarni hammasini bo'laklarga bo'lb olmadim ozgina qoldirdim qovurish uchun ham man bugun ikki kilogramm baqlajon ishlatyapman qasqonni qaynab turgan suvga qo'yamiz olti minut ushlaymiz olti minutdan keyin olamiz velka sanchib ko'rsanglar qattiq bo'ladi unaqa ezilib ketgan bo'lmaydi qattiq bo'lib juda ham qattiq bo'lmaydi qattiqroq bo'ladi demak endi laganlarga terib olib baqlajonlarni yaxshilab sovuitib olamiz hozir biza sizlar bilan bankalarni stelлизовать qilamiz demak qasqonni suvini o'chirmaymiz bankalarni qasqonni lappayiga terib olib mana teskari qilib terib olib yigirma minut qasqonda стерлизовать qilib olamiz demak hozir aytganimdek baqlajonlarni sovutamiz bundan tashqari yuvib tozalangan qizil bulg'or qalampirlarini somonchi shaklida ingichka qilib to'g'rab olamiz boshida sizlarga ko'rsatib o'tdim chesnok sabzi piyozni ham tozalab tayyorlab qo'yamiz demak sabzini markavcha salat chiqaradigan stanokdan o'tkazamiz Menda u stanok bo'lmaganligi sababli ekranda ko'rib turganinglardek sabzavotlar artadigan pillerda bo'laklarga bo'lib olaman parak parak yupqa yupqa bo'lib chiqadi bu juda judayam anaqa oson usul hamda qulay usul hamda ingichka yupqa judayam нежный chiqadi sabzilar hammasini taxlab olamiz uzunasiga somonchi shaklida ingichka qilib to'g'rab olamiz kimda sтанок bo'lsa o'sha markavcha salat tayyorlaydigan sabzalarni chiqaradigan станок bo'lsa o'shanda chiqarib olasizlar piyozlarni oy shaklida ya'ni yarim oy shaklida to'g'rab olamiz ikkiga bo'lamiz yarim oy shaklida to'g'ri bo'lamiz. bundan tashqari bizaga ko'kat kerak bo'ladi ko'katdan kashnic ishlatamiz bir bog' kashnikh agar tarozi bo'lsa tarozida o'lchab ko'ringlar 110-130 o'n bir grammgacha bo'lishi kerak hozir biz sizlar bilan qizil bulg'or qalampiri hamda sabzini ustidan tuz sepamiz va bir pas aralashtirib qo'yamiz pa 1 bir choy qoshiq tuz sepamiz ana shu bir choy qoshiq yetadi ko'p sepsanglar suvi ko'p chiqib ketadi biza suvni ajratib olmaymiz faqatgina aralashtirib qo'yib turamiz hozircha bundan tashqari hali yana tuz solamiz salatga parda pishirib olgan baklajan baqlajonlarimiz sovib turibdi mana buni aralashtirib qo'ydik ozgina baqlajon olib qo'ygandim mana shunisini demak bo'laklarga bo'lib qovurib olamiz mana bu qovurish usulini ko'rsatib berishimni sababi sizlarga qaysi usul yoqsa shu usulda bajarasizlar demak baqlajonlarni qovurish sizlarga yoqsa qovurib olasizlar yoki birinchi ko'rsatganimdek qasqonda parlantirib olasizlar qasqonda parlantirish bu tez bajariladi ko'p vaqtinglarni olmaydi lekin qovurib olganda vaqtinglarni ko'p oladi baqlajonlarni tuzlab suvni chiqarib o'tirmadim xohishga ko'ra tuz sepib birpas dam oldirib qo'yib suvni chiqarib olib keyin qovurishinglar mumkin Mattes tez bo'laklarga bo'lib shundoq qovurib oldim vaqtdan tejamli foydalanish uchungina shunaqa qildim demak baqlajonlarni ikki tarafini ya'ni har tarafini chiroyli qilib qip qizil qilib qovurib olamiz mana shu tarzda baqlajonlarni qovurib tayyorlab olamiz qovurib tayyorlab olgandan keyin mana laganlariga terib olganimizdan keyin biroz tuz sepib qo'yamiz chunki buni tuzlamaydi shuning uchun tuz sepib qo'yamiz ozgina maza kirib turadi hozir piyozni solib tovaga ozgina yog' solamiz qovurib olamiz agar sizlar baqlajonni qovurib oladigan bo'lsanglar piyozga yog' kamroq solinglar chunki baqlajonlar yog'i shimib oladi agar manga o'xshab birinchi ko'rsatib berganimdek parlantirib oladigan bo'lsanglar piyozga sal yog' ko'proq solib qovurib olasizlar endi sizlar bilan mana sovigan parlantirilgan baqlajonlarni bo'laklarga bo'lib chiqamiz demak o'sha salatga solinadigan qulay bo'laklarga bo'lib olamiz ekranda ko'rib turganinglardek bo'lib olasizlar albatta buni nolgacha sovugandan keyin bajaramiz deyarli hamma ishni bajarib bo'lib qoldik endi hozir qovurilgan piyozni sabzi bilan bulg'or qalampirni ustidan solamiz tozalangan cheсноkni qirg'ichdan o'tkazib olamiz albatta mayda tishidan o'tkazamiz o'zi maxsus qirg'ichlar bor chesnok o'tkazish uchun o'zinglar bilasizlar mana shundan keyin hamma kerak bo'lgan pripravalarni solamiz aslida baqlajonlarni solib turib keyin pripravalarni solishimiz kerak hozir mana tuz solamiz tuzni ikki choy qoshiqda solamiz ko'katni solamiz endi pripravalarni solishni boshlaymiz bizaga ikki choy qoshiqda paprika kerak bo'ladi bir choy qoshiq achchiq qalampir kukunidan solamiz xohlasanglar achchiq qalampirni o'zini to'g'rashinglar mumkin bir choy qoshiqda maydalangan muruch solamiz sakson millilitr uksus solamiz to'qqiz foizlidan agar yetmish foizli solsanglar uch choy qoshiqda solasizlar yetmish foizli bo'lsa yetmish foizlikni solganinglar ma'qul ikki choy qoshiqda kashnish urug'i soldim ikki osh qoshiq shakar solamiz kashnish urug'ini albatta maydalanganini solamiz juda judayam zo'r maza beradi albatta solish kerak uni endi yaxshilab hammasini aralashtiramiz aralashtirib olganimizdan keyin bizada hozir ikki xil baqlajon turibdi ikki xil baqlajon uchun ozgina bir qismidan olib qo'yamiz bu faqatgina qovurilgan baqlajon uchun parlantirilgan baqlajonni mana tog'oraga solamiz demak tayyorlab qo'ygan savzi bu qalampirlarni ko'proq qismiga parlantirilganini solamiz chunki parlantirilgan ko'proq manda salatimiz tayyor bo'ldi endi hozir qovurilgan baqlajon bilan aralashtiramiz mana qovurilgan baqlajon ozginagina olib qo'ygan mana masallig'imizni qo'shib buni ham aralashtiramiz hurmatli muxlislar har ikkala usulda ham juda ham baqlajonlar mazali chiqadi tayyorlab ko'ringlar parlantirilgan usuli juda ham oson vaqtingizni tejaladi salatlarimiz tayyor bo'ldi ko'rinishi juda ham chiroyli to'g'rimi endi bankalarga joylashni boshladik joylaganda yaxshilab zichlab joylaymiz chunki hozir buni yana parlantirib olamiz bankalarni qaynagan suvda ya'ni suv hammomida cho'kib qolishi mumkin shuning uchun yaxshilab zich qilib joylashtiramiz bankalarni boya qasqonda parlantirib oldik bu yoqqa olib qo'yganinglardan keyin biroz tindiringlar ozgina qurisin banka xol bo'lish kerak emas bankalarimiz quruq bo'lishi kerak yoki bo'lmasam o'tgan safar baqlajon salatda ko'rsatdim duxovkada parlantirib oldik bankalarni xuddi o'sha usulda tayyorlab olishinglar ham mumkin demak mana ko'rib turganiglardek salatlarni qaranglar ranglarini chiroyliligini qaranglar ko'rinishini shunaqa mazali hidi kelib turibdi shunaqa mani yegin deb turibdi albatta tayyorlab ko'ringlar hozir esa keyingisini qovurilgan baqlajonli salatimizni bankaga joylaymiz bu atigi bitta banka chiqdi Nargi salatimiz to'rt banka chiqdi demak bankalarimiz 700 ml milli litrli bankalar salatlarni tigidan suvi chiqadi ozgina xohishga ko'ra bankalarga solora mumkin Xohlasangiz solmanglar tagi lekin achchiqqina shiringina bo'ladi chunki hamma pripravalar tagiga ham cho'kib qolgan bo'lishi mumkin Men bankalarni o'ziga solib yubordim hozir bankalarni steriлизовать qilishimiz kerak demak salati bilan birga ustidan bitta qaynatib olingan metal qopqoqlar bilan faqat yuzakki yopib chiqamiz Men bugun buraman buraladigan qopqoq ishlataman xohlasanglar mashinkada yopadigan qopqoq ishlatib bankalarni yopishinglar mumkin hozir sizlar bilan qozonni olovga qo'yamiz ichiga su iliq suv solib qozonni ichiga sochiqcha solamiz va bankalarni terib chiqamiz olovni yoqib qo'yamiz o'rta olovda qaynab chiqquncha kutib turamiz qaynab chiqqandan keyin past olovda yarim soat qaynatib qo'yamiz albatta suv qaynab turgan bo'lishi kerak mana bankalarni taxlab chiqdik endi suvni qaynashini kutamiz qaynab chiqqandan keyin past qilib 30 minut ushlaymiz 30 minut vaqt o'tgandan keyin bankalarni suv hammomidan olamiz har birini qopqolarini yaxshilab burab chiqamiz yaxshi yopilishi kerak agar mashinkada yopsanglar demak metal qopqolani yaxshilab mashinkada yopib olasizlar bankalarni ustini artib mana qopqolani yaxshilab burab olganimizdan keyin ustini sochiq bilan yopamiz yana pled bilan yopamiz issiq qilib o'rab qo'yib 0 gacha sovuguncha kutamiz shundan keyin olib quruq salqin joyda qishgacha saqlaymiz shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha ollohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling salat yoqqan bo'lsa albatta tayyorlab ko'ring xayr salomat bo'ling